Hop, bolalar, agar sizlar longa hali ham xuddi shunaqa fleshka otayotgan bo'lsanglar, bu fleshkani ochishni to'xtatinglar, chunki bu fleshka faqatgina longa oqartirib bera oladi, boshqa pozitsiyalarni umuman oqartirib bera olmaydi. Agar gapimga ishonmayotgan bo'lsanglar, ko'rishinglar mumkin. Hozir men sizlarga ko'rsatgan fleshkam Hantaris tomonidan o'zini matchlarida ko'rsatilgan. Birinchi bo'lim mashinaning oldiga turib olib, men ko'rsatgan joyga mo'ljallab, обычный мишка ni o'ng taraf bilan otamiz. И вуаля, hamma yoq oppoq. Xo'p, bolalar, bundan ham foydaliroq videolarni o'tkazib olmaslik uchun meni kanalimga подписка bosib qo'yish esdan chiqmasin va yana kanalimni biosdagi Telegram kanalini ham esdan chiqarmanglar, chunki u yerda CS:GO uchun juda ham arzon va sifatli skinlar sotiladi.